Albert Espinoza'ning Sariq olam asari motivlaridan foydalanilgan. Eng asosiysi chin dildan niyat qilish va harakat. Sen umuman tushunmayapman. Sen Azizni sevarding-ku? Sevib turib uni azoblamoqchi emasman. Jasur. Bilasanmi? Men seni tashlab ketib xato qilibman. Endi bu so'zlarning foydasi bormikan? Bor. Faqat sen bilib qo'yishing kerak. Men nogiron bo'lib qolamanmi? Ayting, doktor. Bu holat asta-sekin sodir bo'ladi. Ba'zi haqiqatlarni yashirib turish kerak ekan. Ota-onang dedim, yashirasanmi? Men orzuyim katta sahnalarda qo'shiq aytish. Obo. Nima bo'lgani hozirgi yoshlarga? Hamma narsaga tezda erishgisi keladi. Hammasiga sekin-sekin erishasan-da. Charos. Bugun kuni bo'yi senga bir yangilik aytmoqchi bo'ldim. Lekin ayta olmadim. Qanaqa yangilik? Menga ruxsat berishmadi. Endi shu yerda qolaman. Yana birgamiz. Ayrilish haqida endi o'ylama. Biz hech qachon ayrilmaymiz. Ayrilamiz. Vrach menga ruxsat berdi. Yo'lamma bilan uy sharoitida davolanaman. Havo ham almashtiraman. Dadam meni kutib turibdilar. Seni davolanish kursing tugadimi? Ha, tugadi. Charos, sen ketmasliging kerak. Hali to'liq sog'aymagansan. Hali davolanishing kerak. Men ketyapman, aziz. Charos, kızım. Ha, dada, tanışın. Assalamu alaykum. Aziz, dostum. Ahvollar yaxshi? Rahmat. Charos, bola qol kızım. Ketishimiz kerak. Xo'p, hozir yetib olaman ortingizdan. Bola qol kızım. Xo'p. Charos, shoshma. Men bilaman. Sen xato qilyapsan. Haqiqatni tan olishing kerak. Sen men uchun shunday qilyapsan. Hech kim uchun. Noto'g'ri o'ylayapsan. Iltimos, meni tashlab ketma. Orzularimiz nima bo'ladi? Bilmadim. Meni unut. Senga omad. Charos. Charos. Opa, ketyapsizmi? Ha, ketyapman, Guldona. Menam.
sizga o'xshab tuzalib ketishni xohlayman. Opajon, Xudo xohlasa. Hali katta qiz bo'lasan. Mayli, yaxshi boring. Xayr. Bola qol qizim. Qani ketdik. Yura qo. Faridopa. Nabi. Bemorning rangi o'chibdi. Unga adrenalin tayyorlashyapti. Tezroq bo'ling. Tushunarli. Hozir. Ahvoling yaxshimi? Ha? Oyjon. Men kurashaman. Bu kasallikni yengishda o'zimni kuch topaman. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. O'zim qurbon bo'lay. Meni ko'z qora chiqa. To'g'ri aytasan. Ruhiyatimizni cho'ktirmasligimiz kerak. Umidimizni uzmasligimiz kerak. Sen judayam kuchli, irodali qizsan. Men senga ishonaman, qizim. Garchi meditsinada bu kasallikning davosi yo'q deysa ham, hammasi Xudodan. Allohdan so'raymiz, qizalog'im. Allohdan so'raymiz. Agar sen Sen ishonchingni so'ndirma. Albatta sog'aysan, qiz. Albatta sog'aysan. Oyjon, axir men yoshman-ku. Hayotga hali to'ymagan bo'lsam, oyjonim. Shu holatimda yashashdan to'xtashni xohlamayman. Taqdir nega adolatsizlik qiladi? Axir mening ham yashashga haqqim bor-ku. Jon qiz. Meni kechir. Meni kechir.
bir olmayman canım. Yordan bir olmayman Munisam. Sina. Kızımla Nura. Ben seni cüdayım. Cüdayım yakışık oram. Cüdayım, cüdayım. Çok kızım. İstiroblar hayotimizni egallab olaveradi. Ularni yo'qotishga urinsak-da, ba'zida ilojsizmiz. Munisaga haqiqatni aytib, yaxshi qildik. Agar unga hozir vaqtida aytmaganimizda, keyinchalik ahvoli bundan ham og'ir bo'lishi mumkin edi. Haqiqatni yashirib bo'lmaydi. Uni qanday bo'lmasin, davolash yo'lini topishimiz shart. Doktor nima deganini eshitding-ku? Axir bu dardga davo topilmaganini aytdi-ku. Gulday qizimni so'lib borishiga yo'l qo'ya olmayman, qarab tura olmayman. Agar shu dardni davosi dunyoning narigi chekkasida bo'lsa ham, o'zim borib olib kelgan bo'lardim, lekin yo'q. Kechiring meni. Qiynalib ketdim. Shun, bunaqa paytda biz kuchli bo'lishimiz kerak. Munisa ham bizga qarab ruhlanadi. Agar biz tushkunlikka tushsak, u bizni ko'rib battar siqiladi. Esingdan chiqarma, Munisa kasal emas. Bu haqida hatto bolalarimiz ham bilmasligi kerak. Dadasi. Qani bo'la qol, kech bo'lmasdan ishga borishimiz kerak. Bo'la qol. Dadasi. Yaxshiyam siz borsiz. Nonushta tayyorla. Munisani bezovta qilma. Men haliyam charoz xayrlashmay ketganiga ishonmayapman. U Aziz bilan xayrlashib ketgan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Lekin charoz bunday ish qilmasligi kerak edi. Lekin shunday qildi. Biz bilan xayrlashmadi. Sizlar uni qanaqaligini bilmas ekansizlar. Umuman ichimizda uni kim yaxshi biladi? Hech kim. Hey, Laylo, bo'ldi qil. Nima, men nohaqmanmi? Charoz haqida ortiqcha gap so'zlar bo'lishini xohlamayman. U senga nima dedi o'zi? Menga ruxsat berishmadi. Endi shu yerda qolaman. Yana bir gapimiz. Ayrilish haqida endi o'ylama. Biz hech qachon ayrilmaymiz. Ayrilamiz. Vrach menga ruxsat berdi. Sen xato qilyapsan. Haqiqatni tan olishing kerak.
Sen men uchun shunday qilyapsan. Hech kim uchun. Noto'g'ri o'ylayapsan. Iltimos, meni tashlab ketma. Orzularimiz nima bo'ladi? Bilmadim. Meni unut. Senga omad. Deyarli hech nima demadi. Hey. Sharosni kim olib ketdi o'zi? Dadasi olib ketdi. Oysi bilan munosabatlari u qadar yaxshi emas deb eshitgandim. Jiddiy gapiryapsanmi? Bu haqda umuman bilmasa kimman? Men nima dedim? Biz Charos haqida hech narsani bilmaymiz. Laylo, og'zingni yop. Bu haqda umuman gapirma dedim senga. Lekin bu yerda Charosning o'rni bilinadi. Menga esa ko'proq bilinadi. Lekin kimdir birinchi bo'lib bu yerdan ketish kerak edi. Bu esa Charos bo'lib chiqdi. Bitta savol tug'iladi. Keyingisi kim bo'larkan? Ol, olinglar. Oyi, uxlab qopman. Munisa qani? Yo'q, u hali ham uxlayaptimi? Bilmadim, shoshib chiqurdim. Oyjon, Munisa pam sizga yordam bermadilarmi? Balki kasalib qolgandirlar. Opang kasal emas. Hammaga assalomu alaykum. Dadajon. Oyjon, turdingmi qizim? Yaxshi dam oldinglarmi? Ha, rahmat. O'zing qalay? Yaxshi dam oldingmi? Uzr, oyi, uxlab qopman. Ertalab turib sizga yordam bermoqchi edim. Mayli, qo'yaver. Qichqisi yo'q. Bugun darsdan keyin mashg'ulotlarim bor. Bo'lmasam, o'zimga yegulik tayyorlab olaman, xo'p? Mayli, bo'ldi. Sizlarga yoqmaydi ishtaha. Mayli. Dada, oyi, sizlarga nima bo'ldi? Hech nima bo'lgani yo'q. Qani? Tezroq choyingizni ichinglar. Qani olinglar. Munis, qizim, qarash boringmi? Yo'q, shart emas. Qo'yaver, o'zi tayyorlay oladi. Choyingni ich. Ichinglar, ichinglar. Ne qarab turibsiz, lozim maktabga kech qolasizlar. Qani? Qayerda yuribsan? Seni qidirib yurgandim. Bolalar bilan gaplashib o'tirgandik. Charos ketib qoldi. Tushunarli. Mehribon ham ketib qolishiga his qildi. Tushunmadim. Bu yerga nega kelding? Uni qidiryapsanmi? Ha, uni qidirmagan joyim qolmadi. Qayergadir chiqqandir. Yo'q. Tushunmadim. Farida pa nima bo'ldi? Mehribonga nimadir bo'ldimi? Nima bo'ldi o'zi Farida pa? Gapiring. Gapirsangiz axir Farida pa. Mehribon. Sen bu yerda nima qilyapsan? Kirish mumkin emas-ku bu yerga. Unga nima qildi?
kecha ozgina mazasi bo'lmay xushdan ketgandi. Hozir hammasi yaxshi. Iltimos, hozir chiq. Jasur Akmalovich ko'rib qolsa ikkalamizni ham jazolaydi. O'ziga kelgandan keyin ko'raverasan. 5 daqiqa ruxsat bering. Doktor, iltimos. Mayli, faqat tezroq bo'lgin. Lola uydami? Ha, uyda. Ona qizim, opang keldi. Ure, opam keldilar. Yaxshi keldingizmi, opajon? Yaxshimisan, Lola? Yaxshi. Katta qiz bo'lib qopsan-ku, bo'ylaring ham o'sib qopti. Ha, bo'yim ham o'sdi. Men voleybol turniriga ham qatnashdim. Barakalla. Assalomu alaykum, oyijon. Charos qizim, yaxshi keldingmi? Ha, oyi, yaxshi. Mana va nihoyat oilamiz to'lib qoldi, ha, onasi? Ha, Charos qizim, sochlaring ham o'sib qoptimi? Ha, kesishga hech ham imkon bo'lmadi. Kesish kerak emas. Uzun sochlar senga yarashibdi. Rahmat, oyijon. Opa, yuring, sizga kitoblarimni ko'rsataman. Turnirda tushgan rasmlarim ham. Ehtiyot bo'l, qizim, o'rin turib qo'yma yana. Ay, voy, opa. Hoy, qizim, ehtiyot bo'l, Lola. Opangni turtib yubording. U turtgani yo'q, shunchaki oyog'im toliqqan, oyi. Qizim, yaxshimisan? Boshing aylanmadimi? Yo'q, xavotir olmang. Hammasi joyida. Lolaning xonasida bo'laman. Yuring. Xo'p. Yangi hayotingga xush kelibsan, Charos. Bu sen o'ylaganingdek bo'larmikin? U ozib ketibdi. O'zi aslida ham ozg'in edi-yu onasi. Hammasi bir zumda o'zgarib ketgandek. Men hayot manzarasini doim yorqin ranglar bilan chizardim. Bugun hayot boshqachasiga aylanib ketdi. Endi oldingidek kula olmasam kerak. Bu qanchalar qiyin. Endi kechagi Munisa yo'q. U bugundan boshqa hayot bilan yashay boshlaydi. Bu hayotda ko'z yoshlar va olis orzular bor. Bilmadim endi sen qaysi oliygohda o'qigansan-u, lekin men o'qiyotgan oliygohda biz bemorlarga juda ham mas'uliyat bilan yondoshishni tavsiya qilishadi bizga. Obbo. Qayoqqa ketyapsan? Saytni oldigami? O'zingiz rosa qilasiz-da. Ha, uni ko'rgani ketyapman.
Yok, onu aldı ki varmıyorsunuz. Mümkün müs? Nege? Hazır mıs? Kim barısın? Zeyd anca yakışı, oturamayken. Cesur Akmalovic ham onu otanısını çakırtırken. Ana xolos, Turze'den gelişti mi? Hı-hı. Znaçt hazır barışım gereken. Nima? Vraçtan onu ahvalı kandeyliğine sorab koraman. Ve otanısını koraman. Şu işle bir korkulu yapsın da. Siz hama geçinaka karşı çıkas mı? Hı. Kaçın yolumdan. Bu kızga karşılık kılamıyorsunuz. O haddan taşkar erkinliği de uzken. Bilip koy. Haddan taşkar erkinlik. Adamını buzadı. Doktor. Sayt ahvali yomon mu? Temperaturası yan bar. Hozircha temperaturası 38. Eh, Xudoyim, o'zing shifo ber. Biz ko'krak qafasini rentgen qildik. Qon analizlari hammasi toza chiqdi. Hozircha hech qanaqa xavfli joyi yo'q. A unda nimaga temperatura ko'tarilgan? Hushidan ketgan. Temperatura chiqishiga sabab biz unda barcha preparatlarni qo'llab ko'rganmiz. Bu organizmda birdaniga o'zgarish bermaydi. Lekin u doim nazoratda. Bu yoqdan xavotir olmanglar. Dada, oyi, menda xavotir olmay qo'yaveringlar. O'zimni yaxshi his qilyapman. Dunyoda eng kuchli bitta jigar bo'lsa, o'sha ham meniki. Xavotirga o'ring yo'q. Bolajonim, sen gapiraverasan-da. Endi asosiy maqsadga o'tsak. Men sizlarni chaqirganimdan maqsad shuki, hozir o'g'lingizga juda ham keraksiz. Uning yonida bo'lishingiz shart. Tushunishimcha, biz jigar beradigan donor kutamiz. Asayt bu yerda nima qiladi? Uni hozircha uyga olib ketsak bo'ladimi? Har kuni tekshiruvlarga olib kelib turamiz. Doktor, siz qarshi bo'lmasangiz albatta. Men uni 2 soatcha kuzatib turaman. Agar temperatura normal holatga tushsa, ruxsat berishim mumkin. Qaror esa saytni o'zida qoladi. O'g'lim, sen o'zing nima deysan? Uyda, sizlarni oldinglarda bo'laman. Barakalla. Shuncha yil alohida yashadik. Oping ham biz bilan yashaydi. U ham xursand bo'lib ketadi. Katta rahmat sizga, doktor. Xo'p, arzimaydi. Sayt sog'ayib ketdi. Rahmat. Rahmat, doktor. Sen boradi. Mehribon yaxshi. Hali xushiga kelmadi. Umid. Hozir u haqida o'ylama. Sen uchun eng muhimi tomografiya. Qani? Biz oldimizda qanday sarguzashtlar kutib turganini bilmaymiz. Qani edi oldindan bilsak. Mana buni ko'ryapsan. Ha, ko'ryapman. Jasur Akmalovich. Jasur Akmalovich, hammasi joyidami? Hozir bir daqiqa, shoshmay turing. Boshida biron bir jiddiy muammo bormi? Mana yana bitta dog. Mana bumi? Ha, shu. Jasur Akmalovich, tinchlikmi? Men hayotda sog'lom bo'lib yurgan odamlarga doim sizlar qanchalik baxtlisizlar degim keladi. Lekin hali kichkina. Ha, shunaqa.
Ko'ryapsanmi? Ha, ko'rdim. Bu nima? Eskirib yotdi-yu. Yo'qot bu yerdan. Salom Laylo. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Aralashma. Bor, olib ket buni, boshqasini olib kel. Laylo, to'xta. Nima deysan? Gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashamiz? Laylo, jonim, bilasanmi? Men uyga ketish xohlamagandim. Menga qolsa sen bilan bu yerda qolish xohlardim. Doim yoningda bo'lish xohlardim. Lekin ota-onam tushun, necha yil deganda endi kelishdi Turkiyadan. Bu seni hayoting. Qaror ham, istak ham o'zingda. Uni muhokama qilishning keragi yo'q. Laylo, men senga tushuntirib bermoqchiman. Не хочу. Не надо. Iltimos, gapimni eshit. Sen qiynalyapsan, men tushunib turibman. Qiynalayotganim yo'q. Yaqinlarimni yo'qotsam, qiynalishim mumkin. Sen meni yaqinim emassan. Iltimos, xafa bo'lma. Hammasi tushunarli. Omad tilayman. Xayr. Senga ham omad tilayman. Hiç narsa. E'tibor berma. Qara, qara. Munisa, nima koptoni ko'rmayapsanmi? Bilmasam, charchadim shekilli. Qattonot. Nima bo'ldi bunga? Munis? Oyna olmayapti ku buning. Otmaysanmi bo'la qolgin? Nima qilib turibsan? Boshla o'rtoq, bu turishimizda yutqizamiz. Seni kutyapmiz. Munis. Munis. Munisa. Nima bo'ldi unga? Joylashib oldingmi qizim? Hoya. Dadang bilan kollejing haqida gaplashib olamiz. Qo'shimcha darslarga ham borasanmi? Agar to'liqib qolmasang. Yo'q oyjon, boraman. Lekin har doim ehtiyot bo'lishing kerak qizim. Oyi, nimaga shifoxonaga bormay qo'ydingiz? Bordim. Ha, boshida bordingiz. Lekin oxirgi bir oyda sizni ko'rganim yo'q. Doimgidek jimsiz. Mayli, javob bermay qo'ya qoling. Yo'q. Men o'zimdan o'tganlarni senga tushuntirib beraman, qizim. To'g'risi, buni aytishni ham, aytmaslikni ham bilmayman. Eslasam, yuragim orqaga tortib ketyapti. Oyi, u yer shifoxona.
har qanday holatlar bo'lib turadi. Kechir meni qizim. Oxirgi marta borganimda farzandidan ayrilgan bir ayolni ko'rdim. U dod solib yig'lardi. Men qattiq qo'rqib ketdim va tushkunlikka tushib qoldim. Lekin sen sog'ayib ketasan. Men bunga ishonaman qizim. Ortiqcha tushkunlikka tushishni kerak yo'q oyi. Buving haqida ham ko'p o'yladim. Buvim haqida? Ularga nima bo'ldi? Buni ahamiyati yo'q qizim. Shoshmang. Buvimga nima bo'ldi? Eng muhimi, sen kasallikni yengding qizim. Muhimi shu. Seni juda ham yaxshi ko'raman qizim. Вообще bo'lmadi. Gapirmagin, maza qilib o'ynamading. Munis, yaxshimisan? Ha, o'zichi. Qizlarni umuman aralashtirish kerak emas, to'g'ri? Shunaqa. O'zimiz maza qilib. Charchadim. Yaxshi o'ynamayapsan yoki o'ynayapmayaptim? Kecha yaxshi uxlay olmadim. O'shanga azgina xolsizman. Men nima bo'ldi? Sen voleybolni uncha yoqtirmaysan? Qayerdan bilding? Sezdim. Lekin seni bo'ying uzun. Senda voleybolda imkoniyat juda ham katta. Nimaga shug'ullanmaysan, hayronmi? Bilmadim. Yoqmaydi. Bobur. Mana bundan chiqa. O'zing kelasan. Rahmat. Aha. Mehribon. Seni bu holatingda ko'p yurish mumkin emas. Palatangda dam olgin. Tushunarlimi? Xo'p. Meni iltimosim nima bo'ldi? Yo'q. Buni iloji yo'q. Hozir iloji yo'q. Mendan xafa bo'lma. Bo'lmasam, sizni iltimos etsam, yerda qoladi. Mayli, faqat oxirgi marta. Xo'p. Xo'p, boraqa. Rahmat. Siz boravering. Men o'zim boraman. 10 daqiqadan keyin palatangda kutaman. Xo'p. Ko'tar charos. Ko'tara qolsang-chi. Yaxshi yetib oldim ekan. Sog'indim-ku. Xolos. Uyating bormi o'zi? Ha. Nega unaqa deyapsan? Uni tinch qo'y. Mustaqil yashasin. Oilasiga ko'niksin. Ketganiga bir kun bo'lmadi hali. Laylo, senga nima? Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Rostdan. Menga nima? Qayoqqa ketyapsan?
Bir yoqqa. Qayoqqa bir yoqqa? Bu haqda indamaganding. Shu shifoxonadan uzoqroqqa ketmoqchiman. Dam olmoqchiman. Farida opa bu haqda biladilarmi? Yo'q. Ular bilsalar, aniq ruxsat bermaydilar. Lekin boshqalar mazza qilib aylanib kelishdi. Yaxshisi men bildirmaygina ketganim durust. To'xta. Taksi chaqirdingmi? Ha, chaqirganman. Ko'chada kutib turibdi meni. Menda bitta taklif bor. Farida paga aytmayman. Lekin meni o'zing bilan olib ketasan. Keyin charosni oldiga tashab qo'yasan. Aziz, yana charosmi? Xo'p, deyl iltimos. Bo'pti, bo'la qol. Taksi tashqarida kutib turibdi. Mayli, chiqarsan, ko'chada bo'lib turaman. Xo'p, hozir chiqaman. Kelishingizni bilardim. Meni qo'rqitib yubording. Endi doim qo'rqib yashasak kerak. Birga bo'lsak bo'ldi. Ba'zida kengliklarga sig'may qolamiz. Yuragimiz bilan o'sha kengliklarga talpinamiz. Nima bo'lganda ham yerda turib ham parvoz qilish mumkin. Uni kun sayin xazonday so'lib borishini ko'rish rosa qiyin. Onasi, biz sen bilan kelishib olgandik-a. Munisaga hech nimani bildirmaymiz. Menga oppoq rang yoqadi. Xuddi oppoq orzular kabi. Lekin orzular rangli bo'lishi kerak. Ya'ni har xil. Ye? Sayid? Sayid? Sayid. Bir haftadan keyin uning sochlari to'kila boshlaydi. Miya neyronlarining funksiyasi esa o'tmaslashadi. Mehribonni bosh qismida qattiq og'rib boshlanadi. Ana shunda unga tibbiy yordam kerak bo'ladi. Ya'ni onkologlarning yordami. Shunday vaziyatda shoshib qolmang.